Assalomu alaykum, hurmatli podpisichilar. Bugun 10 noyabr 2022 yil Qo'shko'bir avtosalonidan navbatdagi 2018 yilda ishlab chiqarilgan Gentra mashinamiz sotildi. Mashinamizning ikkinchi pozitsiya kraskasi toza. Mashinamiz yangarka o'zimiz hamkasbimizdan sotildi. 122 million so'm naqd pul berildi. Chep, yaxshiliklarining xayrini ko'rgaysiz. Taylamilayim ulu bala bo'lib avtosalonlari bo'lganda barg'aymiz aga. Nasibasin hammani yetirsin shuni mashinalar. Xayrini ko'ring.